Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar, sizlar bilan maktabgacha pedagogik akmiologiya fani bo'yicha navbatdagi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mashg'ulotimiz mavzusi turli kasbiy sohalarda shaxsiy kasbiy rivojlanishning akmiologik qonuniyatlari deb nomlanadi. Sizga ma'lumki, qonuniyat deganda obyektiv, zaruriy, o'zgaruvchan aloqadorliklar yig'indisi tushuniladi. Demak, u obyektiv bo'lgani sababli bizga yoki sizga bog'liq emas, lekin aynan shaxsiy kasbiy rivojlanishda mazkur obyektiv aloqadorliklar hisobga olinishi lozim bo'ladi. Rejamizda 4 ta masala mavjud. Birinchi masala bozor iqtisodiyoti sharoitida turli kasbiy sohalarda kadrlar tayyorlash masalalari. Oliy ta'limda kadrlar tayyorlash shaxsiy kasbiy rivojlanishning ustuvor jihatlari, turli kasbiy sohalarda uzluksiz kasbiy rivojlanishning zarurati hamda Govard Gardnerning intellekt nazariyasi ham aynan o'sha shaxsiy kasbiy rivojlanishning qonuniyatlaridan biri sifatida o'rganilishi lozim. Tayanch so'z va iboralar sifatida kasbiy rivojlanish, bozor iqtisodiyoti, mutaxassis, akmiologik qonuniyatlar, uzluksiz kasbiy rivojlanish, malaka, maqsadga yo'nalganlik, natija kabi tushunchalar tahliliga e'tibor qaratamiz. Sizga yaxshi ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi tasdiqlandi. Konsepsiyasi qabul qilindi. Bu konsepsiyaning qabul qilinishining asosiy sababi bu birinchidan iqtisodiyot rivojlanishining turli sohalari, bugun raqamli iqtisodiyotning rivojlanishi, raqamli texnologiyalarning rivojlanishi oliy ta'lim tizimi rivojini ham iqtisodiyot yo'nalishlari bilan mosligini ta'minlash va xalqaro standartlar bilan muvofiqlashtirishdan iborat. Demak, oliy ta'lim jarayon tashkil etishni birinchidan iqtisodiy jihatlarini o'zini-o'zi moliyalashtirishga o'tilishi bosqichma-bosqich va aytaylik, o'zini imkoniyatlarini o'sha bugun jahonning juda ko'plab kuchli 100 talikka kirgan, kuchli 1000 talikka kirgan davlatlardagi oliy ta'lim muassasalari kampus xusus ko'rinishiga ega bo'lib, o'zini ham o'quv binolari, ham ishlab chiqarish binolari, turli markazlar bitta universitet qoshida, turli aytaylik, institutlar faoliyat yuritadiki, kampus ko'rinishiga ega bo'lgan, hatto o'zini startaplari va o'zini qoshida aytaylik, ishlab chiqarish bo'ladigan bo'lsa, korxonalar, fabrikalar, zavodlari, agar pedagogik yo'nalishda bo'ladigan bo'lsa, hatto o'zini maktablari, demak, innovatsion maktablari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjudligini ham aytib o'tish mumkin bo'ladi. Demak, bir qancha markaz institutlar faoliyat yuritadi. Biz ham bosqichma-bosqich mana shu jarayonga yetib borishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchidan, o'qitish tizimining kredit modul tizimiga o'tilish kerak bo'ladi. Buning uchun kredit modul tizimi bu alohida bir mavzu. Xohlasangiz internetda materiallar juda ko'p, lekin men bitta tushunchaga izoh berib ketmoqchiman. Kredit modul tizimi ikkita aspektni o'z ichiga aks ettiradi. Birinchidan, kredit bu European Credit Transfer System, Yevropa kredit tizimi bilan bog'liq. Bitta jihati, ikkinchi jihati bu modulli ta'lim texnologiyasi bilan bog'liq. Ikkalasining uyg'unlashganligidan kredit modul tizimi degan aytaylik tushuncha yuzaga kelgan. Demak, kredit bu sinov birliklari sifatida talaba uchun ham, professor o'qituvchi uchun ham belgilangan o'quv me'yorlarini belgilab olish uchun soatlar kesimida xizmat qiladi. O'rtacha bir kredit 36 soatga teng hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, talabani bir semestrdagi yig'adigan kreditlari, baholanish tartiblari belgilab boriladi. Albatta, turli kasbiy sohalarda kadrlar tayyorlash islohotlarini amalga oshirishda ba'zi bir kamchiliklar ham mavjud. Albatta, ular bosqichma-bosqich bartaraf etib boriladi. Demak, o'sha oliy ta'lim muassasasining o'zi qanday talablarga javob berishi kerak. Ikkinchidan, oliy ta'lim muassasalariga talabalarni qabul qilish jarayonini qabul qilish jarayonlarini takomillashtirish zaruriyati. Bugun shaffoflikka alohida e'tibor qaratilyapti, o'zini samarasini beryapti, lekin shu bilan birgalikda 2030 yilgacha pedagogik oliy ta'lim tizimini rivojlantirish masalasi haqida gap ketganda, 2020-2021 yildan aynan abituriyentlarning pedagoglik kasbiga layoqatini alohida tashxis etib, keyin hujjatlarini qabul qilish masalalari kunda ham qo'yilyapti. Bu ham albatta o'zini kelajakda bir yaxshi samarasini berishi mumkin bo'ladi. Uchinchidan, albatta, qaysi mutaxassisliklar bo'yicha kadrlar tayyorlash kerak, bularni
bundan 20 yildan keyin, 30 yildan keyin kasblar qanday ko'rinishga ega bo'ladi? Mana tarbiya konsepsiyasi aytaylik ishlab chiqilib, umumiy o'rta ta'lim maktablarida tarbiya fani o'qitilsa, ular o'z-o'zidan oddiy o'qituvchi emas, coach traininglarga aylanishi kerak. Yoki kredit modul tizimida u oddiy o'qituvchi emas, endi tutor o'qituvchiga aylanadi. Demak, shunga qarab pedagogik ta'lim sohasida ham kadr mutaxassislar tayyorlash o'zgarib borishi kerak bo'ladi. 4-dan albatta o'quv yurtlarini imijini, oliy ta'lim muassasalarining jozibadorligini oshirish kerak. Shu bilan birgalikda ta'lim dasturlarini ham o'sha kredit modul tizimi talablariga moslab majburiy komponentlar bilan birgalikda elektiv kurslar kataloglari ishlab chiqilishi lozim bo'ladi. Albatta, oliy ta'lim kadrlar tayyorlashda ikki bosqich O'zbekiston Respublikasida ham amal qilyapti. Bu bakalavr va magistr bosqichlari. Bu to'liq o'sha Yevropa davlatlari tomonidan imzolangan balon jarayonlariga, balon deklaratsiyasi talablariga javob beradi. Kadrlar tayyorlashda shaxsiy kasbiy rivojlantirishning ustuvor jihatlari sifatida birinchidan kasbiy bilim ko'nikma malakalarini uzluksiz yangilab borish, ikkinchidan pedagoglarning kasbiy kompetentlik darajasini oshirish, innovativ axborot kommunikatsion kompetentligini va xorijiy tillarni lingvistik kompetentligini rivojlantirish hamda o'sha innovatsion pedagogik kompetentligini oshirib borish kerak bo'ladi. Ya'ni innovatsion texnologiyalarni samarali qo'llay olish kompetentligini va qator yo'nalishlarda aytish mumkinki, bilim ko'nikma malakalarga ega bo'lish ko'zda tutiladi. Bu yuqorida aytilgan ustuvor jihatlar bilan bevosita bog'liq. Albatta, turli sohalarda kadrlar tayyorlashda maqsadga yo'naltirilganlik, jarayon natijalarini tashxisli tekshirish, ta'limni alohida o'rgatuvchi qismlarga ajratish, bugungi kunda ta'limni qayta ishlab chiqish sikli g'oyasida birlashtirish imkonini beradi. Va bu demak, umumiy maqsadning qo'yilishi, umumiy maqsaddan aniq maqsadga o'tilishi, ta'lim beruvchilar bilim darajasi va salohiyatini oshirish, o'quv tarbiya ishlari majmuasi, natijani baholash kabilardan iborat bo'ladi. Turli kasbiy sohalarda uzluksiz kasbiy rivojlanish zaruriyati mavjud, shuning uchun ham uzluksiz kasbiy rivojlanish degan tushuncha qo'llaniladi. Qobiliyat va bilimlarni uzluksiz rivojlantirib borish kerak. O'qituvchilar ta'limi va kasbiy takomillashuviga uzoq muddatli investitsiya sifatida qarash kerak. Ko'nikma va kasbiy kompetensiyaning global tuzilmasi sifatida belgilanishi kerak. Inson hayot faoliyatida kasbiy bilimlarni yangilash va uzluksiz rivojlantirib borish professional bo'lish uchun, mahoratli bo'lish uchun bugungi va ertagi imkoniyatlarning optimallashtirish eng maqbul yo'li ekanligini ta'kidlab o'tish lozim. Govard Garnerning intellekt nazariyasi o'zida intellektning bir qancha 7 turini qamrab oladi: lingvistik, mantiqiy, matematik, musiqaviy, kinestetik, ko'z bilan ko'rish, vizual, ya'ni shaxslararo shaxsning ichki hissiyotlari. Bundan tashqari yana 3 intellekt turi ajratib ko'rsatiladi: naturalistik, psixologik hamda ma'naviy intellekt turlari. Mashg'ulot yuzasidan nazorat savollari va foydalanish mustaqil o'qish uchun adabiyotlar taqdimotimizda keltirib o'tilgan. Shu joyda bugungi mashg'ulotimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.